Assalomu alaykum. Mana bugun biz Toshkentdan kelgan mijozimiz bilanman. Ularga biz xalqaro savdo litsenziyasini olib berdik, biznes ochdik, vizalarini qilib berdik, rezident viza oldilar. Mana bugun endi oxirgi etap bank raqam hisobi ochishga ketyapmiz. Endi sizlarga o'zlaridan SSF Business Group xizmatlari haqida, darajasi haqida otziv olib beraman. Hop, Ravshan, sizga birinchi savolim bor. Nega siz aynan SSF Business Group jamoasi bilan ishlashga qaror qildingiz? Assalomu alaykum. Men bilgan narsa, yaqinda bir tanishimiz Dubayga kelib o'zlari uchun bir firma ochganlarini aytib qoldilar. Shunda menda ham qiziqish bo'lib, shu orqali Nargiz opaga chiqdik. Xizmatlaridan foydalandik. Haqiqatda aytganidek, VIP darajada hech qanaqa muammolarsiz, tez qisqa vaqt ichida istalgan hujjatlashtirish ishlarini amalga oshirib berishgan. Juda ham mamnunmiz xizmatlaridan. Biznesingizni ochish jarayonida aynan eng ko'p nimadan siz mamnun bo'ldingiz? Jarayon davomida menga eng yoqqan narsa shu bo'ldiki, avval boshida aytganlaridek, bizga faqat hujjatlarni bering, boshingiz og'rimaydi deb aytganlar. Haqiqatda hujjatlarni berdim, Dubayga keldim. Deyarli o'ylaganim yo'q, nima bo'layotganini bir hafta ichida hammasi hal qilib, faqat ijobiy natija va hujjatlar bilan qisqa fursatda topshirib berdilar. Menga hech qanaqa bir ortiqcha savol ham bo'lgani yo'q jarayon davomida. Shu jihati juda yoqdi. Demak, siz otelda oilangiz bilan dam oldingiz. Bu yerda bizning jamoa siz uchun hujjatlarni topshirdi, jarayonni olib bordi va sizda hech qanaqa muammo tug'ilmadi. To'g'risini aytganda, firma ochilganini sezmay ham qoldim deyish ham mumkin. SSF jamoasi xizmat darajasini bir so'z bilan ta'riflab bering. Hop, jamoada har bir xodimni aynan o'zini yo'nalishi bo'yicha professional tanlov qilinganligini sezdim. Yaxshi xodimlarni ishga qabul qilgan ekanlar, hammasi professional, ko'p tillarni bilishadi, qiyinchilik bo'lmadi kommunikatsiya jarayonida. Va men shuni aytmoqchi edimki, men boshqalarga ham SSF kompaniyasini, konsalting kompaniyasini tavsiya qilgan bo'lardim. Tanlovda adashmaydi. Rahmat sizga katta.